Bugun o'zbek san'ati katta judolikka uchradi. O'zbek estrada san'atining yorqin vakili, o'z ijodi, o'ziga xos uslubi bilan milliy estrada rivojiga katta hissa qo'shgan ajoyib san'atkor, bastakor Ruslan Sharipov vafot etdi. Yuzlab hit qo'shiqlar muallifi bo'lgan bastakor 90-yillarda bolalar guruhining mashhurlikka erishishiga juda katta hissa qo'shdi. Shuningdek, Yalla, Xo'ja, Shahzod, Sitora singari guruhlar, Yulduz Usmonova, Laylo, Bonu, Dildora Niyozova va boshqa san'atkorlarning ijod javoniga munosib qo'shiqlarni sovg'a qildi. Tahririyatimiz marhumning yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor etadi.